Qisillatib nonlar yopadi, hamma narsa qiladi, o'choqlarda ham ovqatlar qiladi. Xullas kalom, shunaqa judayam yaxshi. Men mana shundan foyda topganman и hammaga tavsiya qilaman. Hech qanday bu Yaxshi. yolg'on emas, mo'jizaviy narsa, oltin pataklar. Вот. Narxiga kelganda gapiringchi. Narxi 1 430 000. Men olgan paytimda, aprelda o'tgan yil 1 200 000ga olganman. Shundan beri ikki marta narx ko'tarildi: 1 320 000 и 1 430 000 bo'ldi. Shu bilan arzon. Lekin bu borku, 1 400 000 10 marta bersangiz ham kam bunga, to'g'risi. Xizmat qiladi. Ha, 50 Voy, shu 50 yil kiyib yuraveradi. 50 yil xizmat qiladi sizga. Sizga 50 Voy, mana yil bu yog'ini aytingda siz, ha? 50 yil xizmat qiladi sizga. Bu sizga bir yillik, 2 yillik yo 3 oylik narsa emas. Masalan, bir marta bir лечение olsangiz, 10 kunlik лечение ngiz 2 million, 3 million. Uni 10 kunda ichib olasiz, yana 6 oydan keyin yana qaytariladi. Bu lekin Buni yeb qo'yib sizga bir umrlik yeyolmaymiz. Очки ham shunaqa. Очки buni очки ni bunisi emas, оправа si davolaydi. Графеновый, eng qimmat moddadan tayyorlangan bu. Bu judayam zo'r narsa, очки. Buni taqqan odam o'zi biladi. Mana shu, Gulbahor opa, meni mana sizga aytganlarim mabodo Man aytdim, esdan o'zim chiqib ko'zim qolmadi. bilan ko'rib kelay, sehrgarga o'xshab gapirasiz dedimda. Hamma shunday deydi, xuddi bizlar sehrgar, Sehrgar. волшебный yoki bizni xuddi мошенник, aldagandek. Menda oyoq kiyim ko'p, lekin mana shunga Ko'rgandingiz? Nima, oyoq kiyimga ko'chirib ketaverar ekansiz. Kechqurun kiyib yotsangiz ham bo'ladi, bemalol. Kechqurun kiyib yotsam bo'ladi. Носки, bitta хеппи носки ni olasiz, ichiga qo'yasiz. Kiyib yotasiz. Uyqu shunaqa mazza menda. Ha. Meni hozir, masalan, kim bo'lsa ham.